Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Abdülaziz ya buradayız. Ustaz, benim iki de sorum var. Bismillah. Birincisi, şeyh hazretlerimizde köpçülüğünden eşitkenimiz müştehid adam bugün deyişeli. Hakikaten hem cüde ilimli adam bugünler, müştehid adam bugünler. Ben bazı adamlardan eşitip aldım. Bu kişine tor mezhepki ergeçme gelirler. Özlerini bir yollara da bugünler yani. Müştehid bugün için özünü yolu da bugün. Hep köpçülükten eşitip aldım. Şu gel, rast mı ustaz siz? Bu kişinin yanlara da köp bugünsiz. Çünkü sizden bir soru açtı lazım diye kaptım. Allah Teala Hazreti özü rahmet kısın. Hazret müştehit idiler degen gapni Andijonlik Zokirjon domla hafizahulloh aytganlar. Birinchi. Va aytganlarki, bu müştehitlik istilohiy ma'noda, müştehidi mutlaq ma'nosida emas. İlimge bo'lgan ijtihodlari, ya'ni harakatlari, jiddiy jahdlardan kelib chiqib aytganlar. Bu ma'noda to'g'ri. Müştehidi mutlaqlik İslam ummatiga bundan keyin kerak emas. Ummat ijmo qilgan, müştehidi mutlaq chiqmaydi. Chiqsa ham ehtiyoj yo'q. Yangitdan 4-5 mazhab qil bo'lmaydi. Qilishga ehtiyoj bo'lmaydi. Müştehid agar hadislarni masalan İmom Molikdan so'rashgan, 100 mingta hadisni yod bilsam, ijtihodga haqli bo'lamanmi deganda yo'q, nima deyapsan deganlar. Ya'ni jerki berganlar. 200 ming deganda yo'q deganlar, 300 ming deganda yo'q, 400 ming deganda balki deganlar. Ya'ni mujtahidlik bugungi kunda topilgan taqdirda ham o'zi bir masalani yechishlik qobiliyatiga ishonchi bo'lgan taqdirda ham to'rtta mazhabdan boshqa fikrni aytish va to'rtta mazhab orasidagi gaplarni bunisi rojih, bunisi rojih emas deyishlikka haqqi yo'q. Bu ijtihod masalasida. Hazrat rahimahulloh Hanafi edilar. Hanafi mazhabning mutaassibi edilar. Men buni ijobiy ma'noda aytayapman. Hanafi mazhabning quvvatli, kuchli ekanligini ko'p ta'kidlardilar. Ko'p Hanafi mazhabida bilimlarga tegishli bo'lgan mana ibodat, muomalat masalalarida kitoblari deyarli hammasi shu. Faqat birinchi tafsir taqdim qilganlari, keyin hadis taqdim qilganlari uchun ba'zilar hadisga harakatlari bor uchun u kishi mazhab ushlamagan deydi. Unaqa emas, yo'q, bekor gap. Hazrat toza haqiqiy Hanafi edilar. Kitoblarini ham fiqhni shunga urg'u berardilar. Hattoki Imom Buxoriyni Oltin silsilani biz tarjimonlar guruhidanmiz. Dastlab 12 kishi bilan boshlangan, keyin hozir 20 dan oshgan tarjimonlar guruhi bor. Buxoriy o'zlari mujtahid bo'lganlar va Buxoriyni kitoblarini tarjima ya'ni tafsir qilgan, sharhlagan zot Ibn Hajar Asqaloniy, Fathul Boriy, katta kitob. U kishi Shofiiy bo'lganlar. Shofiiy va Imom Buxoriy juda ko'p masalalarda Hanafiylarga muxolif bo'lganlar. Muxolifki o'zlarining ijtihodlari bo'lgan. Shu kitobni tarjimasida Hanafiylarning quvvatli ekanligi dalillariga urg'u berardilar hazrat. Tarjima qilardik, izohlar bor. Ominni jahri aytish to'g'risida bitta masalani aytib beray, ilm bo'lib qoladi. Ominni jahri aytish to'g'risida Imom Buxoriy Ominni jahri aytish tarafdori bo'lganlar. Mazhablar ichida. Shuning uchun hadis keltirganda Ominni jahri aytishlikka moyil sifatida band qo'yganlar. Bobni nomlaganlar. Ya'ni Ominni jahri aytish bobi deb Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan ikkita hadis keltirganlar. Birinchi hadis "Iza ammanal iman fa amminu" degan hadis. "Iza ammanal iman fa amminu". Ikkinchi hadis "Iza qala al imam ghayrul maghdubi fa qulu amin". Ikkita hadis. Ikkala hadisni nima uchun keltirgansa, Imom Buxoriy juda nodir inson bo'lganlar. Imom Buxoriyning ilmiy faoliyatlari kitobini o'qisangiz mo'jiza desak bo'ladigan darajada. Men biroz mubolag'a qildim. Qur'on mo'jizada, bu kishining faoliyatlarini ko'rsangiz tan bermay ilojingiz yo'q. Nimaga ikkita hadis keltirganlar desa, Hanafiylarda Ominni maxfiy aytishlik masalasida o'sha agar qachon imom g'ayril maqdubi va alayhim valad dollin desa omin denglar
degan hadis. Shuni keltirib Hanafilar aytadiki, agar Ominni jahri aytish sunnatda bo'lganda edi, imom Omin degandan keyin Omin denglar degan bo'lardi. Unaqa demayapti. G'oyrul mag'dubi alayhim valaddolindan keyin Omin denglar. Demak, Omin aytish bor-da, orqadagilar valaddolindan keyin Omin aytadi. Mana shu maxfiylikka dalolat qiladi deydi. İmam Buhari'nin küçülüğünü kalan ki, İmam Buhari dediler ki, bu hadisten keyin İza emmenel imam fe emminu din kiltirgeller. Kaçan ki imam amin dese, keyin amin denler. Degen hadisini kiltirgeller. Yani hadisini babıda kiltirerkenler, katta bitti müştehidke raddiye bir hüküt yaptılar. Bana şu joyda, bana şu joyda. Ne kılamız? Biz Hanefimiz. Buhari'den vazgeçmeyimiz hiç kaçan. Keyin yana bunu kuvvetlab talik keltirganlar. Buxoriyda hadisdan tashqari taliqlar bor. Taliq tobiiylarning o'zini gapi. Atodan rivoyat bor. Ato aytadilarki, Ato Buxoriyda keltirgan. Ato ibn Abi Raboh. Tobiiylarning juda kattasi, Madinada yagona fatvo aytgan odam. Bu kishi aytadilarki, 200 ga yaqin sahobadan eshitdim yoki boshqa bir hadis taliq keltiradilar. Sahabalar amin aytganda masjid jaranglab ketardi degan rivoyatni keltirganlar. Endi nima qilamiz? Hazrat aytganlarki, ochinglar Ibn Hajarni o'zini ochinglar, Shofiiy mazhabidagi odam. Ochinglar ikkinchi hadisga nima degan? Ochsak Ibn Hajar Shofiiylar Ibn Hajar aytayaptilarki, "Ida ammanal imam fa amminu" degani İza aradtum iza aradal imam at-ta'min fa'minu degani bu. Nima degani? İmam amin desa emas. İmam amin aytadigan joyga kelsa degani. Mana shu ham maxfiyga dalolat qiladi. Ya'ni Ibn Hajar Asqaloniy o'zlari buni ta'kidlaganlar. Qur'onda ham xuddi shunaqa matn bor. İza qumtum ila solati fagsilu wujuhakum. Qachonki namozga tursangiz, iza qumtum. İza ammanal imam. İza qumtum. İza qumtum nima degani desa, namozga tursangiz tahorat qilmaysiz u. Namoz o'qimoqchi bo'lsangiz tahorat qiling ma'nosi. İza aradtum iqomatas solati degani. Xuddi shuning singari imom ominni aytmoqchi bo'lsa sizlar ham aytinglar degani. Bu ham maxfiyga dalolat qiladi. Atoni gapi nima bo'ladi desa, ato tobiiy. U Buxoriydan hadis emas. Ato rahimahullohning ijtihodi u. Abu Hanifa aytadilarki, men ijtihod masalasida Qur'onga qarayman, hadis bo'lmasa hadisga qarayman, sahobalarni tarjih qilaman, tobiiylarga kelsa men ham ular bilan bir xilman deganlar. Hum rijal va nahnu rijal deganlar. Ato bilan Abu Hanifa teng. Biz Abu Hanifa mazhabidamiz. Men boru qoyil qolganman hazratning fahomatlariga. Hazrat, bu siz savolingiz bahona bo'ldi. O'rinda bir narsani aytyapmiz. Bu men bitta masalani aytyapman. Buxoriyning hadislarida ham izohlariga qarang, faqat Hanafiylikka kuch urg'u berib ketilgan. Hammasi dalili bor, ya'ni Buxoriyning hadislarini qanaqadir o'zgartirish yo'q o'tdi. Hanafi mazhabining bu masalalarda o'zining ijtihodi va quvvatga ega ekanligini ta'kidlash. Hazrat rahimahulloh Hanafi bo'lganlar va ijtihod masalasida u kishining o'ta g'ayratli ekanligiga dalolat qiladi, g'ayratli ekanligiga. Katta bitta kitobni tarjimasini men bir qo'ygan edim. Boshlagan kunlarini yozib qo'yardilar, tugatgan kunlarini yozib qo'yganlar. Solishtirsangiz, bir inson buni qila olmaydi deb o'ylaysiz. Kuniga 15 varaqdan tarjimaga to'g'ri keladi. Men ertalabdan kechgacha o'tursam, 2 varaq tarjima qilsam, pachag'im chiqib qoladi. 2 varaq. Kuniga 15 varaq tarjima qilgan hazrat. Bu karomat bu. Oddiy odamni ishi emas. Ya'ni Alloh buni imkon qilib bermasa inson qila olmaydi. Bunga o'xshagan gaplarni eshitsa nima deyapti? Shayxparast deyapti. Shayxparastlik emas bu. Ustozning qadrini, qiymatini o'sha uni oldida turgan zargar biladi. Tilloni zargar biladi nimaligini. Ha bu faqat bizda emasda bu narsa. Bexato degan emas. Ibn Abbos radhiyallohu anhumoni, Abdulloh ibn Abbosni shogirdlari aytishardiki, Ibn Abbosni ilmi Umarni ilmidan zo'r deyishardi.
Odamlar hayran bo'lardi. Sahobalarda tabaqa bordi. Birinchi tabaqa mujtahidlar, ya'ni sahobalar ichida Hazrati Umar, Hazrati Usmon, Hazrati Ali, Hazrati Abu Bakr Siddiq, Abdulloh ibn Mas'udlar katta tabaqalar bular. Keyingi tabaqa Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Amr ibn As, Abdulloh ibn Zubayrlar. Shunga o'xshagan kichik tabaqalar sahobalarda. Ibn Abbosni shogirdlari aytardiki, Ibn Abbosni ilmi Umarnikidan zo'r deyishardi. Xuddi bugungi o'xshab ular shayxparast deb haqorat qilardi. Ya haqorat qilmaydi demayin. Ularni ta'na qilishardi. Bizga aytayaptik shayxparast deb. Biz bir narsani bilmasak aytmayapmiz ya'ni. Shayxni qanaqa insonligini u kishining atrofida o'tirib 2 marta suhbatida ilmiy makonatini ko'rsangiz aytasiz, ha bu oddiy, bu maqom oddiy insonda ya'ni o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi. Bunga ijtihod, bunga ixlos, bunga ko'p narsa kerak. Sahobalar shunaqa deyapti. Ta'na qilganlarga nima deyishgan? Yo shoshmanglar deyishgan. Ibn Abbos o'zini zamonasida yagona deyishgan. O'sha jihatdan Umardan ustun deyishgan. Umar o'zini zamonasida o'ziga tenglari bo'lgan deyishgan. Abu Bakr bo'lgan, Ali Umardan kam bo'lmagan, Usmon Umardan kam bo'lmagan, Abdulloh ibn Mas'ud Umardan kam bo'lmagan. Zayd ibn Sobit Umardan kam bo'lmagan, Amr ibn As Umardan kam bo'lmagan. Tengdoshlari bo'lgan Hazrati Umarni. Ya'ni ilmiy ma'noda. Ibn Abbosni nimaga maqtayapsizlarsa, Ibn Abbossi tengdoshi yo'q edi. Undan tashqari Ibn Abbos o'zini zamonasidagi ilmlarni ham egallagan edi. Hazrati Umar zamonasidagi ilmni ham egallagan edi. Ya'ni bu shayxparastlik deyilmaydi. Ilmni qadrini, ulamoning haybatini ummatga omonat sifatida yetkazib qo'yish. Hazrat xatosi yo'qmidi? Bor edi-da. U xatosini tan ola oladigan erkakligi ham bordi Hazrat. Xatosini tan olardi. Men avvalgi suhbatda aytdim. Tafsiri Hilolni yozib tugatganlaridan keyin Hasanxon bilan Husanxon Tafsiri Hilolni ko'tarib kelgan Hazrat oldiga. Hazrat buni ichida mana bu bitta gapni ikkita joyda ikki xil tarjima bo'lib qopti deb tafsiri xilolat qip qizilga bo'yab kelishgan. Hazrat o'tiringlar deb o'tqizib oldilarga. Yosh-yosh bolalar, mendan ham yosh Hasan Husandan. Yoshi yosh. Ilmi mendan katta ularni. Shularni tan olib, tafsirni qaytadan ko'rib chiqdilar. Siz bilan biz o'qiyotgan tafsir hozir shu maqomga kelishligiga ancha shogirdlar qo'liga berganlar. Kifoyani yozdilar, kifoyani ichida Ibrohimjon domla, Qo'qonlik. Hazrat mana bu masalalarda biroz mazhabni gapidan boshqa gap bo'lib qopti deganda bosh ustiga dedilar, borib to'g'riladilar. Xatoni tan olishlik masalasida bor inson xato, u biz bunaqa derkanmiz, Hazrat payg'ambar but demaymiz. Bu juda ham qattiq haqorat. Endi hizbiylar hali aytganimdek bu gapni nimaga gapiryapti? Ular o'zlari ergashayotganlarga but singari ergashadi. Bitta xabari ko'rsatsa, tekshirmasdan xo'p bo'ladi deb o'zini tomdan tashlayapti. Mana shu ma'noda, ya'ni albatta maqtayman Hazratni. Ya'ni haqqidan oshirib emas, haqqini maqtayman. Nima uchun? Ummat ulamoni haybatini sezsin. Ulamo haqida, ahli ilm haqida gapirarkan avlodlarini badbaxt bo'lib qolishligidan ehtiyot bo'lsin. Ahli ilmi deb odam. O'shaning uchun bu gaplarni gapirlar. Lekin xato albatta hammada bo'ladi. Hozir ikkinchi savol nima edi Abdulaziz? Hozir bilamizki, dunyoda shu islomiy universitetlar ko'p. Eng mashhurlari shu Madina Islom universiteti bilan Al-Azhar hisoblanar ekan. Siz hozir shu O'zbekistondagi yoshlarga O'zbekistonda misol uchun madrasalarda o'qishlikka sharoit kamroq, chunki madrasalarda har yili 30 ta yoki 35 tadan odam oladi, hammani ham kirishlikka iloji yo'q. Endi shu ilm talabidagilar qayerga borib o'qishligini maslahat berasiz biz yoshlarga? Xo'p, o'zi aslida dunyoni xohlagan joyida o'qishlik huquqi bor hammani. Lekin qayerda bo'lsa-da o'zingizni atrofingizdagi ulamolardan maslahatlashingiz kerak. Men masalan bunga o'xshagan narsalarni ommani ichida aytib yorishlik tarafdori emasman. Nima uchun? Chunki sizga va boshqa birodarlarning siyosiy, ya'ni o'zini, oilasidagi siyosiy holatni bilmayman men.
Şunun için onu uşa vaziyetten kep çıkış gerek. Mesela mahalleyizdeki ahli ilimler var. Hamma da var şunaki. Maslahat beradigan tecrübesi var. Şimdi üniversiteler meselesi de borgan joyingizda ham doğrudan doğru borup doğru yolunu topib ketishlik juda oson emas. Mesela Madina Üniversitesi'de okusayız bo'ladi. İnşallah bor, yaxshi ulamolar bor. Fakat o joyga borganingizda o joyinin siyasi vaziyeti bor. Madina Üniversitesi'ne borsayız, birinci uchragan odamingiz sizni e'tiqodingizni shakllantiradi. Birinci uchragan odamingiz sizni oborib o'zi xohlagan domlalarga ro'baro qiladi. Ve doğru joyga, doğru odamga uchramasangiz, sizni isloq qilish imkoniyati yo'qolib qoladi. Madinada 70-yildan buyog'ida Makka, Madinalarda 70-yildan buyog'ida Maturidiylik, Ash'ariylik ahli sunnadan mas degan gapni siyosiy zakazi bor. Mening gaplarim biroz tez bo'ladi, odamlar ba'zida shuning uchun menga dushman ko'payadi-da, lekin birodarlar, bu bor narsa. 2000-yildan buyog'ida kim Maturidiy Ash'ariyni haqorat qilsa doktorlik beryapti. Abdulloh Xamis degan odam bor. Birinchi doktorlikda mana shu Maturidiylikni haqorat qilganligi uchun yozgan. Men Maturidiylikni taxassusini bugun o'zlarining kitoblaridan o'qib ko'rsatyapman. Mutlaqo mutlaqo siyosiy harakat. Nimaga? Saud oilasini oyoqda ushlab turgan narsa ideologiyasi. Bu ideologiya Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahullohning ideologiyasi bilan shakllantirilgan. Bu oila Usmoniy sultonlikka muxolif bo'lganligi uchun qurilgan. Ha, buni oyoqda ushlab turishlik uchun Usmoniy xilofatining aqidasini ahli sunnamas deyishlikka majbur. Buni bilmagan yangi talaba bo'lib borgan odam o'zi bilmagan holda bechora bu mana furqatda ahvoliga tushadi. Tanislarga furqatdi. Ummat nima dardda yuribdi? Ummatning boshida nima tashvish bor? Chiqib olib nima deyapti? Imom Maturidiy bilan yo imom demayapti. Imom Buxoriy bilan Maturidiy aqidasi o'rtasidagi farq deb dars boshlayapti. Bu nima uchun kerak? Mana hozir men Imom Maturidiyning ba'zi dalillarini aytaman. Men 100% ya'ni gapimga javob beraman. 99% odam tushunmaydi. Nimaga odamlar tushunmaydigan masalani ko'taryapti ular? Ajab tavr bo'lishlik uchun va doktorlik olgan u. Nima uchun olgan? Shuning uchun olgan. Buni menga o'sha joyda odamlar aytayapti. O'sha Madinada o'qiyotgan, Makkada o'qiyotgan, yashayotgan, Misrda o'qiyotgan, Turkiyada yurgan, o'sha joydan zada bo'lib O'zbekistonga qaytib kira olmasdan 3-chi davlatlarda yurgan bechora ahli ilmlar aytayapti. Bu bor narsa. Rofiliyadan qilib namoz o'qimaganligi uchun o'qishdan haydalganlar bor. Kim ekan mutaassib? Bizda Hanafi mazhabida o'qib, Rofiliyadan qilsa chollarimiz janjal qildi, to'polon bo'ldi, ixtilob bo'ldi, buni gapirishdi. Masalan, men Rofiliyadan qilib o'qsa, Shofiy mazhabiga qarab o'qiyapman desa, daliliga ergashyapman desa, u juda muhim gap demayman men. Mendan so'rasa, men gapiramanki, e'tiqodda agar ixtilof qilsa, unga qarshi gapirish kerak. Yoki bizni ijtihodimizni qoralasa, yomonlasa, uni gapirishimiz kerak. Unga raddiya berishimiz kerak. Endi masalan, diniga amal qilsa, namozi bilan o'zi o'rtasidagi, Alloh bilan uni o'rtasidagi ish. Uni men javob bermayman. Lekin men bilamanki, Hanafiylikning dalili bor, quvvatli, shunga ergashaman. Madinada Rofiliyadan inqimasa Hanafi ekan bu deb tepaga chaqishgan. Hozir Maturidiyman desin, haydaydi o'qishdan. Tushunyapsizmi? Ya'ni bu xatarli tomonlari bor. Albatta o'qing borib. Bu joyda masalan Sayfulloh Nosir bor. Alloh umrini uzoq qilsin. Yana boshqa ba'zi ahli ilmlar bor. Ulardan maslahat olish kerak borgan odam. Misr zo'r, Misrda yaxshi o'qiyapti odamlar. Xo'p, o'qing. Misrda Muhiddin domla bor, Husayn xorlar bor. Bulardan olish kerak. Bularning ko'rsatmasi bilan harakat qilish kerak. Shunaqa mahallalar bor. Borgan bolani kallasini aynitib bir hafta e'tibor bermasa Suriyaga ketaman deb qolyapti bolalar. Qaytarib bo'lmaydi, ota-onasiga ham gapga kirmaydi ki. Shuning uchun yoshlarimiz, kattalardan albatta maslahat olinglar. Oilangizdan, ota-onangizdan, mahalladagi imomlar, ulamolardan maslahat oling. Lekin
Ta Madinaga bormaguncha o'qimayman demang. O'qiyvering inshaalloh, sekin-sekin bo'ladi. Ya Rabb al-'Imadi wa antashat ruhi.